Assalomu alaykum. Bugungi videorolikimizda kompyuter klaviaturalarini o'zgartirish haqida bo'ladi. Qani bo'lmasam ketdik. Umumiy holatda kompyuterlarda ikkita til bo'ladi. Ya'ni rus yozuviga asoslangan rus tili va lotin yozuviga asoslangan ingliz tili. Biz buni mana bu yerdagi pastki znachkada bo'lishimiz mumkin. Mana bu ko'rganingizdek, bu yerda ikkita til bor, ya'ni inglizcha va ruscha. Biz buni ikki xil usulda o'zgartirishimiz mumkin. Ya'ni aynan belgilash orqali mana biz hozir rus tilini belgilab qo'yganmiz, ya'ni biz bu yerda ruscha yozishimiz mumkin. Misol uchun salom dunyo so'zini yozamiz. Mana ko'rib turganingizdek, endi buni ingliz tiliga o'zgartirishimiz uchun mishkamizni mana bu yerda ruscha belgilanganini inglizga o'zgartiramiz. Salom dunyo. Bu birinchi usul edi. Ikkinchi usul esa bu klaviaturalar kombinatsiyasi orqali, ya'ni Alt Shift tugmalarini birgalikda bosish orqali. Mana ko'rib turganingizdek, pastki panel qatorida til o'zgartirilganda znachkalar o'zgaradi. Ya'ni hozir biz rus tilida turibdi, Alt Shift ni bossak, bu ingliz tiliga o'tadi. Ya'ni anglizchaga o'zgaradi. Bu juda ham qulay, ayniqsa juda ham til yozib yozgan vaqtimizda Alt Shift'ni bosish orqali tezlashtirib o'tishimiz mumkin. E'tibor uchun rahmat. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang.